hech kim o'tkazib yubormasin. Shu operatsiya. Boshqa muolajalar u vaqtincha. Miyani aldab yurish. Kecha bemorimiz bizga nima bilan murojaat qilgan? Bemorimizda oyog'ida, o'ng oyog'ida falajlik va oyoqlarida uvishish. MRT tekshiruvi bo'yicha bemorimizda juda kuchli stenoz aniqlangan. Bemorimiz operatsiyadan qo'rqib operatsiya qildirmagan. Endi shunaqa kuchlik o'zgarishlar bilan bizga murojaat qilgandan so'ng operatsiya o'tkazdik. Hozir bemorimizda uyushishlar yo'qoldi. Endi falajlik sekin-sekin tiklanadi va hozir bemorimizda o'zlaridan so'rab olamiz qanaqa o'zgarishlar bo'lganligini. Qanaqa o'zgarishlar bo'ldi, hojam? Rahmat, yaxshi. Umringizdan baraka toping. Rahmat. Bola chaqangizni huzurini ko'ring. Alloh sizdan rozi bo'lsin 1000 marta. Yaxshi, Allohga shukr. Hammasi 100. Uyushlar yo'qoldimi? Uyushlari qolgan, og'riq yo'q. Bilmadim qanday operatsiya qildingiz kecha, sezmay qoldim. Rahmat. Ana shu kirguncha, lekin tavsiya beraman, hech kim o'tkazib yubormasin. Shu operatsiya. Boshqa muolajalar u vaqtincha. Miyani aldab yurish. Agarda sizlarda ham shunaqa muammolar bo'lsa, bemalol qo'rqmasdan kelishinglar mumkin. Endoskopichskiy lazerli operatsiya bu eng zamonaviy va eng безопасный operatsiya hisoblanadi va shu o'zgarishlargacha olib bormanglar. Hammaga rahmat. Surxondaryo ahliga aytaman, bemalol mana shu Akmal akani tavsiya beraman. Rahmat. Mayli. Alloh rozi bo'lsin aka.